assalomu alaykum qadrli muxlislar bunday parklardan biri bir ming to'qqiz yuz ellik beshinchi yilda yaratilgan mashhur disneyland edi mana shu kabi joylar ochilishi uchun yana o'nlab yillar kerak bo'ldi bugungi kunda turli xil parklar mavjud ertakli kinematografik paleontologik va boshqa ko'pgina parklar kattalarga ham u yerda kichkinalarga qiziqarli bo'lgani kabi qiziqarli bo'ladi biz sizlarga butun sayyoramizda mavjud eng qiziqarli tematik parklarni namoyish etamiz marhamat tomosha qiling birinchi garri potter parki bugungi kunda garri potterning ikkita parki mavjud va ularning ikkalasi ham amerikaning orlando florida shahrida joylashgan birinchi parkda hogsmid qishlog'i tasvirlangan ikkinchi parkda qiyshiq tor ko'cha binolari va do'konlari hamda grencos banki joylashgan yoz mobaynida universal orlando resort uchinchi parkning eshiklarini ochishga so'z berdi va u kings cross vokzalining fenteza versiyasini va o'sha to'qqizu uch taqsim to'rt platformasini ko'rsatadi parkning qurilishida juan raulinning o'zi qatnashgan shuning uchun haqiqiy ertakka sho'ng'ib ketishingizga shubhalanmasangiz ham bo'ladi habbiton talqin asarlarini sevadiganlarning har biri ushbu parkka kelib ketishni orzu qilsa kerak hobbitlarning sehrli olami uzuklar hukmdori nomli filmni suratga olish uchun yaratilgan va u yangi zelandiyada joylashgan shaharcha bir ming to'qqiz yuz to'qson to'qqizinchi yilda qurilgan o'sha vaqtda yangi zelandiyada samolyotcha uchib o'tayotib uzuklar hukmdori rejissyori bu joy ertakli qishloqcha uchun ideal darajada to'g'ri kelishini aytdi suratga olishlardan so'ng hobbit uychalarining 3dan 1 qismi buzib tashlandi ammo 2011 yilda hobbit filmini suratga olish uchun uychalarni qayta tiklashdi va ularning sonini bir necha marotaba ko'paytirishdi ushbu filmni suratga olib bo'lganlardan so'ng hobbitonni turistlar ko'ngil ochishlari uchun üçün qoldirishdi 3 uchinchi kichik shahzoda nomli park shu vaqtning o'zida fransuzlar sent ekzuperi kitobidagi kichik personajga bag'ishlab butun bir parkni ochishdi yerdan bir yuz ellik metr balandlikda ikkita havo shar aerostati biriktirilgan va ular kitob syujetiga binoan kichik shahzodaga borib kelgan sayyoralarni tasvirlab beradi ushbu sharlar ichidan tashrif buyuruvchilar park atrofini ko'zdan kechirishlari mumkin parkning muhim jihatlaridan biri tirik tulkilarning borligidir ular bilan o'ynash va ularni yedirish mumkin ko'ngilocharliklar ichida shuningdek kompyuterda yaratilgan sent exuperi personajlari bilan interaktiv suhbatlar va aviatsion mavzudagi attraksionlar masalan har bir mehmon biplanda uchib ko'rishi mumkin to'rtinchi legoland legoland bu butunlay lego to'rtburchaklaridan qurilgan dunyoning har bir burchagida mavjud bir qator parklar majmuidir eng birinchi va katta legolent bir ming to'qqiz yuz oltmish sakkizinchi yilda daniyada qurilgan bugungi kunda dunyo bo'yicha oltita legolent bor daniyada germaniyada angliyada malayziyada va aqshda ikkita park legolentda oddiy to'rtburchaklardan g'aroyib binolar qurishadi akvapark yoki dinozavrlar oroli hattoki yigirma to'rt million to'rtburchakdan yasalgan las vegasning nusxasi ham bor legolenning park maydoni tematik bloklarga ajratilgan va ularning har biri belgilangan yoshdagi bolalar uchun mo'ljallangan kattalarni ham qiziqtiradigan joylar shubhasiz topiladi beshinchi tarixdan oldingi vodiy tarixdan oldingi vodiy parki kubaning janubi sharqida joylashgan uning maydonida haqiqiy kattaligi bo'yicha ikki yuzdan ortiq dinozavr va boshqa qadimiy hayvonlarning figuralarini o'rnatishgan oltinchi dinozavrlar parki dinozavrlar figuralari bor qiziqarli bu joy myunxehagen germaniyada joylashgan ushbu tematik park yevropadagi eng katta park hisoblanadi haqiqiy kattalikdagi ikki yuz yigirmadan ortiq dinozavrlar ta'sirchan va nafaqat bolalarning balki kattalarning ham tasavvur doirasini hayratda qoldiradigan manzara yettinchi efteling efteling bu haqiqiy sehrlar parki va balkim ushbu qatordagi barcha joylarning eng ajoyibi efteling feldhousen shahri gollandiya oldida joylashgan kinoparkdir ushbu joyda Warner Brothersdagi haqiqiy kino kinostudiyalar bor boshida efteling qadimiy yevropa ertaklari va ularning personajlari mavzulariga bag'ishlangan edi lekin vaqt o'tishi bilan u amerika tepaliklari singari haqiqiy attraksionli ko'ngilochar parkka aylanib qoldi bunda parkning ertaklarga bag'ishlanganligi asos bo'lib qolgan qadrli muxlislar agar video sizga yoqqan bo'lsa kanal rivoji uchun layk like bosishni unutmang va albatta kanalga obuna bo'ling